Şimdi Öktem Texno'dan bir duxopka alıp turupam. Acayipından pichak toplamı. Yine Bulanın var ekan. Bulanın padakçısı var. Bir çayniki. Bir limon çayniki. Barın yaxshi barabandan xudo xolasa bir dana iPhone telefonam qo'shib beramiz xudo xolasa. 43lik razmer bo'laman, 50lik bo'laman, 55lik bo'laman. Istalgan liboyni xarid qilib olinglar. Zo'rindan bir pilisos. Eng eljinden, eng zo'rindan 2000 wattli ekan bu. Avan, bir pilisosi, bir misurovkisi, hushtak chaniki, kukmara qozoni, plus bir dana termizi. Barın yaxshi sizni kanalingizdan ko'rgan obunachilarimiz uchun bir dana chanikini ham qo'shdim mana. Plus krashtini antenasi, barın yaxshi baraban ham to'laydilar shuning ichida. Istalgan bir dana kassiyani xarid qilib olasizlar. Sovg'asini do'stlar, bir dana ajoyibundan skuter tekinga qo'shib beriladi. Bulara prova kerakmidi? O'zini yana mijikar putlari, kilitlari ham o'zi bor. Velosiped hisobida haydab yuraverasizlar. Aling baraban ham qo'shamiz yaxshi. Baraban qo'shib beramiz. Plus super baraban ham aylantirasizlar. Bir dana xolodilnik xarid qilib oling. Sovg'asini bir duxopka, bir pilisos, kukmara qozoni, tepali, limon chayniki, choy termizi, baraban sovg'asi, dastavkasi, ustonovkasi, xarazm Qoraqalpoq bo'ylab tekin obunachilar. Bir dana avtomatik mashina xarid qilib olasiz, sovg'asini bir dana skuter qo'shib beriladi obunachilar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshi yuribmizsa, hormanglar. Xudo xolasa 2025-yilda Bitoy texnika olaman, konditsioner, gaz plita olaman deb yurgan obunachilarimiz uchun bugun 4 kunimizdagi Öktem Texnoga yetib keldik. Xudo xolasa qo'llangancha bugun sizlarga narx-navolarni aytib o'tamiz. Undan tashqari skidkalari bo'lib turibdi, aksiyalari bo'lib turibdi. Xudo xolasa video davomida ko'rib borishingiz mumkin bo'ladi. Bir dana Bitoy texnikasi yanında inchali Bitoy texnika qo'shib beradilar. Xudo xolasa hammasini ko'rib o'tasizlar. Videoni oxirigacha tomosha etinglar. Xudo xolasa biz boshladik. Adres Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani To'rtko'l Bekkan bozorida. Bu tarafdan Urganch Byorning tarafdan kelaverishda mechtimizdan to'g'ri tashlab Mayakovskiy svetofori bor. Mayakovskiy svetofordan o'tgandan keyin yo'lning chap tarafida joylashgan. Bu tarafdan esa O'zbekiston Kolxoz Shoraxon tarafdan, Miskin tarafdan kelaverishda yo'lning o'ng tarafida joylashgan. Xudo xolasa Bitoy texnika xarid qilib olsanglar, ishontirib uylaringizga dastavka bo'lib qoladi. Bu dastavkalar Xorazm, undan tashqari Toshkent Yarmark tarafga chiqadigan dastavkalar. Xarid qilib olganlar uylarini xudo xolasa bugun dastavka qilib chiqaradilar. Xohlagan turdagi Bitoy texnikangizni xarid qilib olasiz, undan tashqari sizlarga yanında bonuslari bilan birgalikda hamda dastavkalari, ustanovkalari bilan birgalikda olib borib beradilar. Assalomu alaykum, bismillahir-rohmanir-rohim. Yaxshimi janob? Assalomu alaykum. Yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Farmonlar, yaxshi yuribmisizlar? Ishlarni aydimi? Obunachilarni salomlashib. Assalomu alaykum. 4 kun narx-navo obunachilar, sog'mi, salomatmisizlar? Musofirda yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz hammasina salom yo'llaymiz. Ishlarni omad. Xudo xolasa bugun Öktem Texno 4 kun narx-navo nelerimiz geldi? Blogerlarimiz Öktem Texno'da aksiyanın dedeleri bo'lib turibdi, xudo xolasa. Birer chetdan danishtirib boraveramiz. Nechik yangiliklar bor? Bugun baholarni qaytaramiz, qo'shib qo'shib beramizmi? Bugun ham skidka bo'ladi, ham aksiya bo'ladi, xudo xolasa. Ikkisi birgalikda. Birgaladi. Shuningdek, obunachilar. Bu baraban nima endi bu? Bu super baraban. Öktem Texno'dan obunachilar istalgan bir maishiy texnikani xarid qilib olasiz. Sovg'asini do'stlar, gaz plita, konditsioner, iPhone 15 telefoni, xolodilnik, televizor 43lik, kuller do'stlar, ventilyator, hammasi sizlar uchun do'stlar. Buni tartibi misol uchun Öktem Texno'dan oddiy misol, gaz plita olasizmi? Konditsioner bo'lsin, yo bo'lmasa pilisos, duxovka, mikrovolnovka, umuman farqi yo'q. Uyingizga ro'zg'ora kerak bo'ladigan maishiy texnikalardan xarid qilib oling. Öktem Texno'dan do'stlar, xolodilnik yutib oling sovg'asini. Omadi kelibdi. Ha, vaqti omadi. Yana 4 kun narx-navo obunachilari bugun narxlar ham xudo xolasa sinadi, aksiyalar ham sindiramiz xudo xolasa bugun. 43lik televizorlardan boshlayveramiz yana yuqoridagilardan. 43likli obunachilar narxlari 2 million 500 ming so'mdan boshlanadi. 1 o'g'illik bo'ladi, 43 dyum bo'ladi. 2,5 million so'mdan 4,5 million so'mgacha sotuvda mavjud. Modeline qarab, Smart, Android, Webos, 4K, endi QLED, OLED deya modellari televizorlarimiz bo'linadi. Öktem Texno'dan 43lik razmer bo'laman, 50lik bo'laman, 55lik bo'laman. Istalgan liboyni xarid qilib olinglar. Zo'rindan bir pilisos. Eng eljinden, eng zo'rindan 2000 wattli ekan bu. Avan, bir pilisosi, bir misurovkisi, hushtak chaniki, kukmara qozoni, plus bir dana termizi. Barang yaxshi sizni kanalingizdan ko'rgan obunachilarimiz uchun bir dana chanikini ham qo'shdim mana.
4 yil narxnamadan bir televizor 1, 2, 3, 4, 5, 6 dana sovg'asi bilan birgalikda. Va plus krashtini, antenasi, baring yaxshi, baraban ham to'laydilar shuning ichida. Baraban ham birgalikda. Baraban ham bor. Dastlabki ustonob xizmatlarimiz mavjud. Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab yetkazib beramiz obunachilarimizga. Endi 50lik 55lik televizorlarimiz obunachilar 50 düyümdagi televizorlarimiz 3 million 500, 3 million 800 dan boshlanadi. Tab 7 million so'mgacha bor. 55 televizorlarimiz o'tadan bo'lsak, narxlar 3 million 800, 4 million, 4,5 milliondan tutib, tab 8,5 million so'mgacha bor. Endi do'stlar, kattaroq televizor olaman deb yurgan obunachilarimiz bo'ladi-ku. Misol uchun 65, 75, 85, 100 likgacha bo'lgan istalgan modelidan xarid qilib olinglar. Sovg'asini do'stlar 43lik 1 o'nlik Smart Android televizori O'ktam Texnodan podarkasini qo'shib beriladi. 1 plus 1 aksiyasi. Bir televizor, bir televizor. Ha, televizoringizga televizor qo'shib beramiz obunachilar. 43lik dyumli do'stlar. Smart Android internetga kiradi. Bundan tashqari baraban ham aylantiramiz obunachilar. Antena, krashtenasi ichida ustanobki dastlabki xizmatlari mavjud. 65 televizorlarimiz shu narxlari obunachilar 6 million so'm, 6,5 million so'm boshlanish narxlari. Tab 9 million so'mgacha bor. 75'liklerimizə narxını ötədən bolsaq 9-9,5 million so'mdan boshlanadi, tab 14 million so'mgacha sotuvda mavjud. 100'liklar ham bu obunachilar, televizorlarimiz assortimenti ko'p. Keyin onlayn savdo mavjud. Telefon nomerli ekran tagida qo'yamiz. Bemalol telefon saningizlar onlayn savdo ishlayib beramiz. Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab yetkazib beramiz. Bundan tashqari sizda keyin masalan shu bir dana bitoy texnika xarid qilib oldi. Xo'p. Keyin halol nasiya bo'lmasa-da, masalan eldan pul to'lamasdan kichik imkoniyatlari bormi? Obunachilar pasportingiz bilan kelasiz. 3 oylik, 6 oylik, 1 yilgacha o'z narxini bo'lib beray asosida xarid qilib olishlaringiz mumkin obunachilar. Keyin shularni olgandan keyin televizor oldi, yanında shu podarkalarni ham qo'shib berasiz. Ha, beriladi. Shuningdek, naqd savdo bo'lsin, bo'lib beray asosida olsangiz ham, inshi ko'rib turgan podarkalar sizlar uchun obunachilar. Podarkasi. Xudo xolasa do'stlar. Sovg'asini. Birinchi to'lovga necha vaqtdan keyin bo'ladi? Televizor indigi oyda, misol uchun Bazı may ayında xarid qilib olsalar, xudo xolasa iyun oyidan to'lovni amalga oshirib bosh beradi. 30 kundan keyin 1 oydan keyin. Ha, 1 oy ligotasi borda, shuningdek bo'ladi. Endi misol uchun konsertlarimiz nelar astan o'ta beramiz. Televizorni aytib o'tdik, obunachilar. Tushunmaganlar, aytilmagan savollar bo'lsa, bemalol telefon saningizlar, ma'lumotlarni berib o'tamiz. Obunachilar. Endi bu tarafda sezonli konditsionerlar bor. Konditsioner issiq geldi. Yozning issiq kunlarida qaynak aksiyalardan qo'yib beramiz, xudo xolasa. Yine do'stlar, O'ktam Texnodan istalgan bir konditsionerni xarid qilib olasiz. Assortiment ko'p, 12likdan tortib 100likgacha bo'lgan konditsionerlarimiz mavjud. Bu yerda koloniya modellarimiz ham bor, do'stlar. Shu koloniyalarimiz narxlari shu misoli 9,5 million so'mdan boshlanib 16-17 million so'mgacha bor. Bundan ham kattalari bor konditsionerlarimiz. To'lqanalarga qo'yiladi. 30lik, misol uchun 48lik, 60lik, 100lik her turdagi assortimentlari bor obunachilarning. Xil modellari turibdi. Endi aksiyani zo'ri obunachilar O'ktam Texnoda. O'ktam Texnodan istalgan bir dana konditsionerni xarid qilib olasizlar. Sovg'asini do'stlar bir dana ajoyibundan skuter tekinga qo'shib beriladi. Obunachilar. Konditsioner bir dana skuter. Bir konditsioner, bir skuter. Farkı yok. 12'lik alasızmı? 18'lik bo'ladimi? 24'lik bo'ladimi? 60'likmi? 100'likmi? Umuman farkı yok. Bir skuter. Hazreti balalarınız, aktıklarınız, şu ateist mamayla Hazreti Bey'de biri veredi xudo xolasa. Endi bularda prava maqtash oldi, to'g'rimi? Ha, bulara prava kerakmidi? O'zini yine mijikar pultlari, kiltlari mavjud bor. Velosiped hisobida ida biri verasizlar. Enang prava so'ramaydi. Bemalol ida biri verasizlar do'stlar, enang. Aynen do'stlar. Signallarni bosib, dalniy bilishni, aynen pavrotlari, skuterning ham eng zo'ri, eng aldisi 2 tormozli obunachilar. Kilometr deydi bir polni bakda. Polni zaryadki bilan 70-80 kilometr yurib beradi. Tezligi 55-60 tezlikka chiqadi obunachilar. Eng zo'ri, eng ajoyibundan podarka. O'ktam Texnodan bonusini qo'shib beramiz, xudo xolasa. Konditsionerlarimizni endi tushuntirib o'tadigan bo'lsak, obunachilarimizga endi 12lik, 18lik joyingiz razmerini o'lchab kelasizlar. O'zlarimiz shunga qarab eng zo'ridan tavsiya beramiz. Dastlabki ustanobchi xizmatlari ichida besplatniy bo'ladi. Konditsionerlarimiz obunachilar 18liklar misol uchun narxlari 6,5, 7,5, 8,5 turlari ko'p bo'laringizda. 12lik modellarimiz misol uchun 5,5ligi bor, 5800liklari bor, 6,5lik modellari bor. 6 million 800'liki bor, 7,5, 8,5 gitaveradi obunachilar. Tab 20-30 million so'mgacha konditsionerlarimiz mavjud. İstalgan birini olasizlar,
Bir skuteri bor. Endi bular inverter bo'ladi, kam tokdan bir şeydan bo'ladi, to'g'rimi? Endi bularni xudo xolasa shu obunachilarimiz yeğeninde ko'rsatib tushuntirib beramiz. Inverter motor, misol uchun, past tokda ishidoni bor, bez inverteri bor, tellisi bor, tensiz modeli bor, misol uchun, mis trubka deydilar, alyumin trubka deydilar, har xili bor. Delsangizlar ko'rsatib tushuntirib, xudo xolasa eng zo'rlaridan beramiz obunachilarimizga. Bu past taraf deyla, ko'cha tarafiga qo'yiladigan bo'ladi. Ha, bular motorlari. Motorlardan farqi bor obunachilar. Kallasi katta bo'lgan bilan motori kichkina bo'lsa foydasi yo'q. Shu yurak shu. Shunchal ulli bo'lsa, katta bo'lsa, qizdirib sovutishi kuchli bo'ladi, konsenni. Buni yerlaringizda o'zlarimiz tushuntirib, xudo xolasa ko'rsatib, erinmasdan ikir-chikirnacha hammasini aytib ko'rsatib beramiz. Bir dana konditsioner, bir dana skuter aytdik. Bir skuterni o'zini beramizmi, yo'qsa podarik qo'shamizmi? Meni yaxshi 4 yil narx-navoni aytib kelgan obunachilaringizga zo'rindan aling baraban ham qo'shamiz yaxshi. Baraban qo'shib beramiz. Plus super baraban ham aylantirasizlar. Bir skuterni olib, yanında bir xolodilnik olib ketasizmi? iPhone 15 telefonni yutib olasizmi? Har kimning omadi, xudo xolasa, sizlarni kutib turibdi obunachilar, skuter. Nasib etsa, bu baraban ichali vaqtachalik qo'yiladi. U dalishi bo'ladimi? Ha, baraban dalishi turadi. Ektam texnodan liboy bir istalgan maishiy texnikani xarid qilib olasizlar. Plysos bo'lsin, duxovka bo'lsin, oddiy misol, Ariston bo'lsin, liboyni aylantirasizlar baraban. Farqi yo'q. Plus skuteri, plus barabandan sovg'asini ham qo'shib beramiz. Xolodilniklarimiz yana modellari ko'p. Bu qator katta model xolodilniklarimiz. Narxlari shu 5 million so'mdan boshlanadi, 15-20 million so'mgacha xolodilniklarimiz bor. Har xil modelidan. Endi do'stlar, Ektam Texnodan 5,5 million so'mlik olasizmi? 6,5 million so'mlik olasizmi? 7,5lik bo'lami? 8,5lik bo'lami? 10 million so'mlik bo'lami? Farqi yo'q. Umuman istalganiga aksiyalarni ham ko'rsatib o'tamiz endi obunachilarimizga. Uzun asana xolodilnik xatar ekan bu. Ha, yine Samsung misol uchun original brendlar, 7H, LG, Premier, ana hammasi nomeradin xolodilnik. Bular ana ikki allama ochiladigan xillardan bular. Bular no frost o'xshaydi. No frost, воздушный bo'ladi. Xolodilniklarimiz do'stlar defrost, no frost, eco frost, bio frost turlariga bo'linadi. Gelsangizlar ko'rsatib, tushuntirib beramiz. Ektam Texnodan do'stlar bir dana xolodilnik xarid qilib oling. Sovg'asini bir duxovka, bir plysos, ko'kbara qozoni, tepali, limon chayniki, choy termizi, baraban sovg'asi, dastavkasi, ustonovkasi Xorazm Qoraqalpoq bo'ylab tekin obunachilar. Ana. Nasib etsa xohlagan turdagi xolodilnikni istalgan birini xarid qilib oladilar. Inshi ko'rsatib o'tgan podarkalarimiz ichida qo'shib beriladi obunachilarimizga. Xolodilniklarimiz bu yerda yana o'rtacha modellar ham bor. Bu qimmat xatar. Bular 5 million so'mdan boshlanadi narxlari. 5 million so'mdan 15-20 million so'mgacha bor bu qatorimizda. Bu ham tarafda yana o'rtachalari bor. 3 million, 3,5 million budjetli model deydi bu. Ana. Bular 3 million so'mdan boshlanadi obunachilar. Xolodilniklarimiz 3 million so'mdan tutib ketaveradi, top 5 million so'mgacha bor. Ana, ko'rsatib o'tavering bularni ham. Artel, inang Premier misol uchun. Yana bular bayna usti marazilnik, teg xolodilnikini ko'rib turarlaringiz. Nisbatan zo'r, katsbasi ham yaxshi. Tok saylamaydi, past tokdan ishlaydi, inverter motor bo'ladi. Bu xolodilnikingizning narxi o'zi do'stlar 4 million 800 ming so'm sotilib turgan xolodilnik. Skidkada do'stlar 4 million so'm narxi. Plus. Yine bedayna gelin yine. Zo'rindan, ajoyibundan bir plysos. Yanında bonusuna. Bir plysos Ektam Texnodan qo'shib beramiz. Podarkisini. Farqi yo'q. Istalgan liboydan xarid qilib oladilar. Bir plysosi tekinga bonusuna beriladi. Barabani bormi içinde? Plus barabani dastavka, ustonovka xizmatlari ichida bo'ladi. Besplatni qo'shib beriladi. Bular endi duh kaminli bo'ladi, 2 kameralı. Yine Artel, Shwaki turlari ko'p. LG deysizmi, Premier deysizmi, modellari, har xil modellari bor. Ya'ni sırt taraflari zo'r ekan, bu rangi. Kojinli bo'ladi-da bular. Sifati zo'r. Ranglari ham har xil. Ektam Texnodan do'stlar, ranginda pul o'ynamaydi. Misol uchun ko'p magazinga borsangiz, qarasi falan so'm, oq falan so'm deydi-ku. Bizda u gap yo'q. Misol uchun oq bo'lsin, yashil bo'lsin, qizil bo'lsin, ish qilib, oranjiy svet bo'lsin, liboyni olinglar, shu o'zining narxida beriladi. Bir xil narxda-da. Misol uchun katta xolodilniklarning shular 4,5 million so'm bo'lsa, oqi bo'lsin, seri bo'lsin, qora bo'lsin, qizil bo'lsin, yashil bo'lsin, shu narxda. Rang uchun pul o'ynamaydi obunachilar xolodilniklarimizda. Liboyni olsangiz bo'laveradi. İçal vaqt garantiyasi bor endi buni. Garantiyasi 3 yildan 10 yilgacha garantiya qo'yib beramiz xolodilniklarimizga. Dukanning o'zi necha vaqt? Dukanning o'zi 1 oy sinov muddati bor. 1 oyning ichida olib borib bergan go'rimizdan zavodskoy aybi bo'lsa,
soğutmasa, iş qilib, ko'nglingizda chiqmasa, almashtirib beramiz obunachilar. 1 oy dükanımızın sunum müddəti bor. Bu ara yangiliklarınız bormi? Aksiyalar bormi? Bular yine şişeli xolodilniklar obunachilar. Şu magazinchi apoykalarimiz, ayapa singillarimiz yine şişeliler. Bularning narxlari 5,5 million so'mdan boshlanadi, kichkinaları tap 9,5 million so'mgacha bor. Endi bular 350 litr, 400 litr, 550 litr, 1 tonnagacha bor bular obunachilar. Endi sig'ganicha iloji boricha ochib qo'yibmiz shu mijozlarimiz uchun. Endi veterinar xolodilnik olib turasiz, O'ktam Texnodan veterinar xolodilnik olsangizlar ham yanında zo'rindan bir ko'kmara qozoni, bir chaynaki, bir termozi, sizni kanalingizdan ko'rib kelgan obunachilar barabandan sovg'asam beriladi. Endi avtomat kirmashinlarimiz do'stlarning hozir bular ham sezoni, har xil modellari bor. 6 kilo, 5 kilo ketaveradi. Tab 15 kilogacha kilolari bor. O'ktam Texnodan do'stlar istalgan bir dana avtomat kirmashina xarid qilib olasizlar. Xoh 4,5 million bo'lsin, 5,5 bo'lsin, 6,5 bo'lsin, 7,5likni olasizmi, farqi yo'q. 10 million so'mgacha kirmashinalar bor sotuvda. Zo'rindan bir dana ajoyibundan do'stlar skuter. Bir dana avtomat kirmashina xarid qilib olasiz, sovg'asini bir dana skuter qo'shib beriladi obunachilar. Bir dana skuter. Ha, misol uchun endi bularning turlari ko'p, kirmashinlarimizni hammasini aytib o'tamiz desak, to'g'risi videomiz cho'zilib ketadi. Oddiy misol, o'rtacha yaxshilarini oldingiz, misol uchun narxlari 6,5 million so'm bo'ladigan bo'lsa, suv, soda saylamaydi, sifati ham zo'r, kачествоsi ham yaxshi. Plus yanında balalaringizga, misol uchun o'g'il qizlaringizga bir dana skuter podarka obunachilarimizga. Plus dastavkasi, ustonovka xizmatlari ichida bo'ladi. Xorazm Qoraqalpoq bo'ylab yetkazib beramiz obunachilar. Xudo xolasa shunda bir xohlagan turdagi Avon. kirmashinni xarid qilib oladi bir dana. Yanında skuteri, bir skuter, bundan tashqari baraban sovg'asi bor. Baraban sovg'alari bor. Kalomatik esa bir dana podarki. Qo'shib berasizmi? Qo'shib beramiz. 4 yil narx-navodan ko'rib keldim desa, bir podarkam bor, xudo xolasa. Yine hurmatli obunachilar, O'ktam Texnoda nastolni gaz plitalarimiz, ya'ni 4 ko'zlisi deysizmi, 5 ko'zli deysizmi, har xil modellari bor. Turlari ko'p, duxovkalar ham bor, ya'ni obunachilar, har xil modellari, ya'ni ko'rib o'tganingizdek. Bu yandan bu assortimentlari. Nastolni gaz plitalarimiz 1 million 300 ming so'mdan boshlanadi. Boshlanish narxi 4 ko'zlisi 2 million 500 gacha bor obunachilar. Modellari ko'p. Bir ko'zi tokda yanadoni bor, 3si gaz bo'ladi. 4 ko'z ham gazda yanadon modellari bor. Olib to'g'ri mebel ustanib ketdi. Ha, mebellar qo'yib qo'yaverasiz. Mebelli bo'ladi bulari. Plus duxovkalarni obunachilar. Bularning narxlari 2 million 200, 2,5 million so'mdan boshlanadi. Narxlari duxovkalari, mebelli duxovka bo'lar. Tab 4,5 million so'mgacha bor. Vitishkilarni. Vitishkilarimizning narxlari har xil. 600 ming so'mdan boshlanadi, 2 million 500 gacha bor. Bular endi 90lik 5 ko'zli gaz plitalarining vitishkilari. 60lik bor buni, 75lik bor, razmerlari ko'p vitishkilarni. O'ktam Texnodan do'stlar, bir dana gaz plita xarid qilib olasizlar. Nastolnisidan mebelni, bir dana ko'kmara topasi, bir chaynaki, sizni kanalingizda aytib kelgan obunachilarimizga bir pichoq to'plami, baraban sovg'asi, baring yaxshini yanında bir dana limon chaynakilar ham qo'shib beramiz. Bir gaz plita olib turib 1,5 million so'mga barabandan bir 10 million so'mlik xolodilnik olib ketsangizlar do'stlar, xursand bo'lamiz, xudo xolasa. Endi imedam shu sotiladi axir. Ha, bular stabilizator, transformator bo'ladi. Ya toki ko'p yerlarda past bo'ladi, ko'p yerlarda kuchli tok keladi. Misol uchun bu bir normada berib turadi tokni. 220 0 ga yetirib beradi. Bularni ham ko'rsatib o'taveringina. Narxlari, kichkinalari narxlari 1,5 million so'mdan boshlanadi. Tab 6-7 million so'mgacha bor. Kilovatana qarab. 5lik, 10lik, 15, 20, 25 ketaveradi. 3 fazlar ham bor. Bularni ham kelsangizlar ko'rsatib, tushuntirib beramiz. O'zlarimizning montor ballar bor. Ustonovkasini ham kelishib, o'zlari olib borib, qurib, xudo xolasa ishlatib beradi. Assortiment ko'p. Gaz plitalardan kirmashinlar muammo bo'lishi mumkin emas. Narxlari 1 million 800 dan boshlanadi. Gaz plitalar tab 6,5-7 million so'mgacha gaz plitalar bor edi. Assortiment ko'p. Bir xato ko'rsatib o'tavering. Har xil modellari bor. Bular endi aksiyasi boshqanida podarkalar. Gaz plitalardan bor. Bularning ham har xil svetlarini ham chap qo'yibmiz obunachilar. Bu yerda katta gazlarimiz ham bor. 5 ko'zli, 6 ko'zli, ya'ni 7 ko'zli turlari ko'p. Ya'ni Ferri, Artel, misol uchun Zifler, Immer, Ideal, har xil modeli bor. Bularni qo'shib beramiz endi. Bir dana gaz plita qilib farqi yo'q. 1 million 800 lik bo'laman, 2 millionlik bo'laman, 2,5, 5,5, 6,5 umuman farqi yo'q. Zo'rindan bir dana ko'kmara ining tapasi, bir chayniki yanında, bir tapa, bir chaynik,
bir pichak to'plami plus baraban sovg'asi, dastavkasi, ustunovkasi ichinde. Komplekt bo'ladi. 1 million 800 likni olsam shu podarka Ha, beriladi. 1 million 800 likini olsangiz ham shu, 7 millionlikini olsangiz ham shu podarka qo'shib beriladi obunachilar. Xudo xolasa. Bularning ham mebelning turlari, har xil ranglaridan bor obunachilar. Bu yandan boynan kattalari, turlari ko'p. Shular zo'r ekan bu qaranglar. Ha. Kattasi ham agar shunday katta gazada olish nasib etsin obunachilar. Yana bu yerda marazinliklarimiz. Marazinliklar domashniya qo'yadilar bor, shishali variantlar bor magazinchilarimiz uchun. Morojniy, suv, shunday vajlar, kolbasa, sirpir qo'yaman desangizlar. Marazinliklarning kichkinalar narxlari 2 million 800 ming so'mdan boshlanadi obunachilar. Domashniy. Bu tarafdilar. Ha, uyda ishlatish uchun 2 million 800 ming so'mdan 6 million so'mgacha bo'lgan marazinliklarimiz bor. Yana do'stlar. 2 million 800 ming so'mdan, to'g'rimi? 2 million 800 dan 6 million so'mgacha bor. Bular endi uy ishlatmay qo'ysangiz ham bo'ladi, magazin bo'lsa magazinga qo'ysangiz ham bo'laveradi. Bu yerda shishali o'zi nimalarimiz ham bor, marazinliklar. Bular reklamni olib turadi, supuvlar, morojnilaringiz. Shishalari 4,5 million so'mdan boshlanadi. Obunachilar top 8,5 million so'mgacha bor. Nima qo'shib beramiz buni endi? Bektam Texnodan marazinlik olsangizlar ham qo'lingizni bo'sh bermaymiz, xudo xolasa. Zo'rindan bir dana misorobchi qo'shib beramiz. Elektrikskiy ine. Shundan, bo'shnikidan. Bir marazinlik, bir misorobchisi, barabandan sovg'asi, baring yaxshi, sizning kanalingizdan 4 yil narx-navodan ko'rib keldim desalar, ko'kmarayna ko'rib turibsizlarmi? Bir topa, xudo xolasa. Podarka, sovg'a. Hozir endi to'ychilarimizga kerakli obunachilar, pol avtomat kir mashinasi. Bularınız 6 kilodan başlanadi, 15 kilogacha bor. Narxlari obunachilar 1 million so'mdan boshlanadi pol avtomatlar. 1 million so'mdan 2 million 700 ming so'mgacha sotuvda mavjud. 10 kilo deysizmi, 12 kilomi, 15 kilomi umuman farqi yo'q. Bektam Texnodan do'stlar, bir kir mashin xarid qilib oling, sovg'asini bir sushilchisi bilan bir ütüp basadan stolini qo'shib beramiz obunachilaringizga. Baraban sovg'asi, dastavkasi, olib borib berish xizmatlari besplatniy. Endi ichi demir xillar bor obunachilar. Bular ichi demir xil. Nirjavka. Bu yerni yuvadi, bu yerni quritib beradi. Suv, soda salamaydi bular. Bu o'yindan ishlataverasiz. Endi Yine bu yanda aristollarımız yine obunachilar. Aristollar, vitichkalar yine 30 litrdan başlanadı. Aristollarımız 150 litrgacha bor. Narxlari 1 million 100 ming so'mdan boshlanadi, top 2 million so'mgacha bor aristollarimiz. Bu yanda vitichkalar yine 60'lık, 75'lik, 90'lık türleri ko'p. Dimoxodlar eng arzoni 600-650 dan boshlanadi. Narxi 2 million so'm narxlari bor. Har turi bor. 2 motorli bo'ladi, to'g'rimi? Bavan, 1 motor, 2 motor turlari ko'p. Bu yerda mikrovolnovkalar yine. Mikrovolnovkalar bunachilar 700 ming so'mdan boshlanadi. Eng arzon modelimiz 2 million so'mgacha sotuvda mavjud. Har xilidan. Bu yerda duxovkalarimiz ham bor. Endi Ariston, mikrovolnovka, duxovka oddiy alamanda bergan obunachilar. Bu endi Bektam Texnodan bir duxovka olib turib ham ajoyibundan pichak to'plami. Yine obunachilaringiz bor ekan. Bularning podarkasi bor. Bir chayniki, bir limon chayniki. Baring yaxshi barabandan xudo xolasa bir dana iPhone telefon ham qo'shib beramiz, xudo xolasa. Endilikda do'stlar, istalgan bir maishiy texnikani bir pasport evazini olib ketsangizlar bo'ladi. 3 oydan 6 oygacha bo'lib to'lash asosida obunachilar. Ha, shunda hozir bir dana pasport bilan keladi. Ha, pasport 3 oydan 6 oygacha xohlagan turdagi bitoy texnikani o'z narxida 3 oydan 6 oygacha bo'lgan mahsulot xarid qilib olasizlar, istalgan birsini bo'lib beray asosida olsangizlar ham bo'ladi. Avval bir pasport, bir plastik bilan oladi dedingizlar. Endilikda bir plastikning pasportning o'zini ham istalgan bir maishiy texnikani xarid qilib olsangizlar ham bo'ladi. Faqat pasport bilan kelsangizlar bo'ldi, Bektam Texnoda ishlaringizni bitirib beramiz. Bektam Texnoni do'stlar, azanda soat 8 dan kechki soat 7 gacha ishda bo'lamiz. Onlayn savdomiz mavjud. Bemalol telefon qilsangizlar, telefonlashib dastavkasini ham qilib beraveramiz obunachilar. Dastavka xizmatlari Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab besplatniy. Viloyatlardan, misol uchun Buxoro, Samarqand, Jizzax, Toshkent, Andijonlardan zakaz bersangizlar, pochta orqali, taksi orqali uyingizga jo'natib beramiz obunachilar. Hammangizni Bektam Texnoda kutib qolamiz. Barabanni aylantirib, xudo xolasa, xolodilnik, konditsioner, televizorlar sizlarni kutib turibdi. Sovg'asini. Nasibasi oljo'ram ma'lumotlar uchun katta rahmat. Xudo xolasa obunachilarim hammasini shu yerda kutib qolaman do'stlar. Yana baholarni ham aytdi, aksiyalardan, podarkalarni ham sizga uchun aytib o'tdik. Bemalol telefon orqali aloqaga chiqishingiz mumkin bo'ladi. Xudo xolasa tushunmaylaringiz bo'lsa so'rashingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar,
Öktem Texnoga gelish uchun xudo xolasa bu bozordagi filiali sizlarga hozir adres tushuntirib o'tamiz. Qaranglar. Hamma pодарокlarni sizlar uchun aytib o'tdik, aksiyalarni, baholarni sizlar uchun hammasini to'liq aytib o'tdik. Xudo xolasa bu yerga gelish uchun, Bitoy texnika do'koniga gelish uchun bu tarafdan, Urganch tarafdan, Nukus, Berlin tarafdan kelaverishda 4 kilomizdagi mechit bor. Mechitdan to'g'ri tashlab Mayako'z svetofor bu o'rtada, shuni o'tgandagi yo'lning chap tarafida joylashgan. Bu tarafdan kelajak bo'lsanglar, Miskin tarafdan, Shoraxon tarafdan, O'zbekiston kolxoz tarafdan kelaverishda yo'lning o'ng tarafida joylashgan. O'ktam Texno yozilib turibdi. Xudo xolasa hammangiz shu yerda kutib qolamiz do'stlar. Podarklarni undan tashqari aksiyalarni ajoyib aytib sizlar uchun ko'p berib turibdilar. Yetkazgan vaqtingizga rozi bo'ling, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan 4 Narx-Navo kanali bo'ldi.